O'zgidromet markazi 23 mart kuniga ob-havo ma'lumotini e'lon qildi. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar. O'z viloyatingizda bir kun oldin yoki bir hafta oldin ob-havo ma'lumotlarini bilishni istasangiz, video ostiga 20 martadan like va podpisasi tugmalarini bosib qo'yishni unutmang. Respublikamizda havo biroz bulutli bo'ladi, yog'ingarchilik kuzatilmaydi. Shamol shartan 7-12 ms tezlikda esadi. Harorat kechasi 8 daraja iliq, kunduzi 17-22 daraja iliq bo'ladi. O'zingizni asrang, sog' bo'ling, salomat bo'ling.